Orzu havasli oilalar uchun qurilgan dang'illama bir hashamatli hovlimizni bugun sizlarga obzor qilib beramiz. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling. Bu uyimizda barcha mebel texnikalari, gilamlari, hamma narsasi tayyor holatda. Xudo xolasi videoni oxirigacha ko'ringlar, sizlarga albatta yoqadi. Kirasiz u qaytib chiqmaydigan bo'lib qolasiz o'rtoqlar. Demak, ko'cha tomonda naves qilingan elektromobil uchun zaryadkalar qo'yilgan va bino ichiga kiramiz. Bismillahirrohmanirrohim. O'rtoqlar, fasad nima deyapti? Chiroylimi? Juda ham bir afterski dizayn asosida eksteriyer dizayn qilingan. Juda ham chiroyli chiqqan, ko'rasiz, tiyagalari, stoykalari juda ham zo'r. O'ng tomonda mana darvoza xonasi ustida Lexan naves bilan yopilgan, avtomatik ochiladigan darvozalar o'rnatilgan, hovlini yorituvchi chiroqlari mavjud. Hovlining burchagida yozgi oshxonalar marmar toshlardan terib chiqilgan va ustida ko'rasiz, naveschalari bor. Undan tashqari mana fartuk kafellarigacha o'rnatib qo'yilgan, o'choq, tovo, hamma sharoitlari barbekyulari qilingan. Hali ichiga kirmay turib ko'chadan shuncha hashamat o'rtoqlar. Buni ko'rib 2,5 sotuvli hovli demaysizlar. 5 sotuvli hovli deb o'ylaysizlar o'rtoqlar. Bismillahirrohmanirrohim deb bino ichiga kirishni boshlaymiz. Havas qilganlar bitta videoga like bosib qo'yinglar. Kirganimizda mana shunday kenggina koridorimiz, ro'parida zinalarimiz, devorlarga ahamiyat beringlar, tiyagalari qilingan. Chiroyli bitta sifatli abo yopishtirilgan. O'ng tomonda oshxona qismimiz, oshxona mebellarimiz, klassik uslubdagi oshxona mebellari o'rnatilgan uglovoy tarzda. Ko'rasiz, texnikalari ham hamma narsasi o'rnatib qo'yilgan, stol stullari ovqatlanish uchun joylari bor o'rtoqlar. Chap tomonda bo'lsa keng eshiklarimiz, oppo eshiklarimiz orqali mana shunday mehmonxonaga o'tiladi, mehmonxona deb o'tdi. O'rtoqlar, mehmonxonani ochadigan narsa bu mebellari ekan. Mana stol stuldan ko'rasizlar, va bu yerda televizor o'rnatib qo'yilgan, patologlar ham bitta lyustramiz o'rnatilgan. Kirishimiz o'ng tomonida prixoshka mebelini ko'rishingiz mumkin. Gilamlari to'shalgan, devorga Allohning kalomi bitilgan, ko'rasizlar. Demak, bu tomonga o'tganimizda bitta o'tiradigan xona, yumshoq mebellar joylashtirib qo'yilgan, mana bemalol bu yerda o'tirib dam olsa bo'ladigan sharoitda. Bu xonani egalari hol deyishdi. Bu xonani kamchiligi oynasi yo'q ekan. Televizorlar o'rnatib qo'yilgan. O'rtoqlar, endi videoni oxirigacha albatta ko'ringlar. Bundan ham chiroyli xonalarimiz bor. Har birta xonamizda mebellari o'rnatib qo'yilgan. Birinchi qavatning umumiy sanuzeli, dushavay kabinalari, kir yuvish mashinalari, unitazlar, hamma sharoitlari bor. Sifatli eshiklar ko'rasizlar. Bu yotoq o'tganimizda o'rtoqlar, kattalar yotoqxonasi orqa hovliga qaragan oynasi bor. Konditsionerlari o'rnatilgan. Chiroyli urfdagi bitta lyustramiz, qimmat lyustramiz qo'yilgan ekan shiftga. Demak, endi podval qismimizga tushishni boshlaymiz. Albatta, bizni qo'llab-quvvatlash uchun mana shu proyekt haqida, uy haqida fikringizni kommentariyada qoldiring azizlar. Podvalga tushganimizda binoning tagi to'liq podval qilingan va mana shunday gilamlar to'shalgan. Bu yerda yumshoq mebellarni ko'rishingiz mumkin. Kinoteatr uchun mo'ljallangan yumshoq mebellar, mana katta televizor ko'rasizlar. Va bu yerda ham bolalar o'yingohi uchun joy qilingan. Mana bemalol bu yerda o'yinlar, o'yinchoqlarni yoyib olib, bemalol o'ynasa bo'ladigan sharoitda ko'rasizlar. Bemalol kenggina maydon. Shkaflar bu tomonda o'rtoqlar, undan tashqarida garderob xonasi ham bor. Bu xonamiz uyimizning isitish tizimasi, mana katta katyol aristonlari o'rnatilgan, motorchiklari ham bor ekan. Endi bitta xonani ko'rsataman, garderobning xona. Uyimizning manzilini aytishni unutibman. Mirzo Ulug'bek tumani, Tsialkovskiy, Mo'ljal, Rublyovka magazini bo'ldi. Garderob xonani ko'rasizlar, podsvetka chiroqlari o'rnatilgan. Bu yerda produktlar uchun ham joylari bor ekan. Endi hurmatli mijozlar, bizni qo'llab-quvvatlab tursangiz, albatta 2-chi qavatga chiqib, sizlarni qator xonalar bilan tanishtirib chiqamiz. Videodan ko'rinib turibdiki, har birta detalga alohida ahamiyat berilgan, remontlari shikarni chiqqan. 2-chi qavatga chiqqanimizda mana shunday kenggina koridorimiz, bu yerda balkon qismiga chiqsa bo'ladi, bitta o'tiradigan yumshoq mebel o'rnatib qo'yilgan va qator yotoqxonalarimiz joylashgan. Birma-bir sizlarga tanishtirib chiqamiz. Shuncha xonalarni ko'rib, binoni ko'rib, 2,5 sotuvga shunaqa uylar qurishni o'ylab ko'rsam, menimcha qiyin deb o'ylayman, lekin mana eplasa bo'lar ekan. O'rtoqlar, qator xonalar 2,5 sotuvga joylashgan. Demak, birinchi xonadan boshlab tushuntirishni boshlaymiz. Mana birinchi xona yotoqxona, bolalar yotoqxonasi qilinsa bo'ladi. Mana shunday mebellari o'rnatilgan, dars qilish uchun ham mebellari bor. Ikki xil rangdan foydalanilgan holatda abo'ylar tanlangan. Keyingi xonaga o'tadigan bo'lsa, kattalar yotoqxonasi hovliga qaragan oynalari qilingan, katta divan, trimo, hamma narsasi o'rnatib qo'yilgan, shkaflarigacha bor o'rtoqlar, barcha mebel texnikalari qoladi. Hurmatli kuzatuvchilar, Uy Bozor TV Telegram kanalimiz bor. U yerda kuniga 4 ta 5 ta chiroyli variantlar qo'yib borilmoqda, arzondan tortib qimmatigacha. Opisaniyada ssilkasini qoldiramiz.
Demak, yana bitta kattalar yotoqxonasi, bu yoqdagi mebellarga ahamiyat beringlar. Ancha qimmat mebellar, o'zining ichida sanuzellari bor, televizorimiz o'rnatilgan va abo'ylari skorni ko'zni chachatmaydigan, och rangdagi abo'ylardan foydalanilgan. Dushavay kabinasi, jakuzili, unitazlari va to'liq kafedan chiqarib qo'yilgan, hurmatli mijozlar. Agar sizlar ham uy qursangiz, mana shunday chiroyli proyektdan foydalangan bo'larmidingiz? Ya'ni ikkinchi qavatda yotoqxona, birinchi qavatda otaxona xolamiz bitta yotoqxona qilib beriladi, undan tashqari bitta mehmonxona qilib bersak bo'ladi. Va ikkinchi qavatning umumiy sanuzelini ko'rsatsizlar, to'liq kafedan chiqarilgan bitta vannasi bor. Va nihoyat oxirgi xonamizni ko'rsatamiz. U hammasidan chiroyli mebellar o'rnatilgan. Hozir kirib ko'ramiz mana. Ko'rib baho beringlar. Mebellari qolganlardan ancha zo'r, chiroyli, juda ham bir ko'zga yoqadigan mebellar ekan. Premium klassdagi. Hurmatli mijozlar, bizni kuzatganingiz uchun albatta kattakon rahmat. Bizga ajratgan vaqtingizga rozi bo'linglar. Kommentariyada mana shu uy haqida fikringizni albatta qoldiring. Narxlari bo'yicha pastda nomerlar qoldiramiz. Telefon qilsangiz bo'ladi. Balkonda bitta ko'rinishini ko'rsatib o'tamiz. Chiroyli hovlimizni ko'rib tursangiz bo'ladigan holatda. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Albatta sizlarni Uy Bozor TV kanalida kutamiz.